Qayerda bo'lsa pulligida yotibman. Bepulda joy yo'q ekan. Yo, mana bu yerda yozyapsiz, kokain deb. Ha. Tugagan-da. Tugagan. Tugagan. Hop. Shpritslar bor. Shpritslarimiz ham tugayapti. Tugadimi? Ha. O'zi nimalar bo'lishi kerak bu yerda? Qaysi dorilar nechta bo'lishi kerak o'zi? Bilasizmi? Mana man kasalman. Mazam qochdi, keldi. Главврач chaqir deyapman. Siz chiqyapsiz. Nima doringiz bor, nima doringiz yo'q desam ayta olasizmi? Bepul beriladigan dori vositalari dedi. 5 kungacha beramiz deyapsiz. Novokainni 7 kun beramiz deyapsiz. Bir martalik ham yo'q, kun u yoqda tursin. Bugun shunaqa bo'lib qoldi, keyinchalik shunaqa. Birovdan shu Nima qilmadingiz shartnoma? Nima 18 ta shartnomani qilmadingiz? Shartnoma tugadi, endi bu bo'lyapti hozir. Nimaga qilmadingiz hozir? Nima qilib? Qani anaqani o'ziniki, o'sha 12:03 dedingiz, boya gapirdingiz. Qani qayerdan biladi? 11:03, 12:03. Sizga qilsa shuni to'xta deysizda, ular aldayotganini bilasiz. Hamma muassasaga qo'ydirib chiqdim, poliklinikaga ham, больница ga ham, shu rayonnikiga. O'sha tayyor anaqani tasdiqlangani bor, vazirlik bilan birga tasdiqlaganmiz. O'zingizga ham yaxshi, vaziyatni bilib turasiz. Kelgan odam shu yerdan rozi bo'lib chiqib ketadi.